Yo'q, qochish kerak. Obbo, admin mani ixtibot deb o'ylamovdim. Mani tizlarimga qanaqa men bekinam, ashxota bekin olsammikin? Yo'q, admin xo'rgan joydan topoladi-ku. Qaqa bekinsammikin? Obbo, bu tizlarni boshqa ishlatmay ashxota qoldirib ketaman. Notebookim mana tizlarga ko'p admin topyapti. Mana bankovotga ham. Chunki bu tizlar menga yoqmaydi. Kompot bekorman, masxara qilmani, qishlog'ini, bog'larni yoqib o'tkazib, o'shancha bu notebookni bu yoqqa qoldiraman. Ibotdan surishim kerak, boshqa ishlatmay. La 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 la. O'rmon kelib qoldimi? Aylanib yuruvdim, o'rmon kelib qopdi. O, bu daraxt bor ekan. Qanqras bu daraxtdan so'q qilsa bo'ladi. O'shancha bularni olamiz. Ha, yana ko'p o'xshama endi qidiramiz endi bu daraxtlarni. Bu daraxtni aqalli so'q qilsa bo'ladi. Qo'maza qilib ichaman keyin. Hoppa, yana bitta daraxt. Bularni ham olamiz. Juda ham zo'r. Yaxshi ham yarashga chiqaman. O'rmonlarda aylanib yuribman endi bitta o'zim. Ha, to'xtaydi. Men bunaqa topaman deb o'ylamovdim. Daraxt olish kerak nima axir. Abotda esa notebook turibdi. Bu notebook nima qilyapti tushunmadim. Kim notebook qoldirib ketdi botda? Kimniki bo'lishi mumkin? Hech kim yo'q hozir. To'xtanglar, notebook kimniki bo'lishi mumkin? Notebook yana ochiq ekan. Yo'qsa parol yo'q ekan notebookka. Notebookda nimadir yozilgan tushunmayapman. Mayli, o'zim avvalo qoling, balkim qishloqda kimdir tushirib qo'ygandir bu notebookka. Hamma narsalar bordim. Non, qilich, izumrud. Hammaga salom do'stlar, men otim Kompot. Men yangi videomga xush kelibsiz. Do'stlar, o'zimga kerakli hamma narsalar bo'ldi. Chunki men shaharga ketyapman-da. Yana shaharga ketyapman. Nimaga desanglar, xullas bir ikkita hujjatlarni qilib qo'yish kerak-da. O'shandan keyin qaytaman do'stlar. Zerikib qolaman bu qishloq bilan. Men uylarimni mayli ish yopmay qolay. Hozir soatlar kelaman-ku, yoki 1-2 kunlarda kelaman men. Tez kelaman, lekin bir ikkita hujjat qilaman bo'ldi do'stlar. Bo'pti, qishloq sizlar bilan xayrlashishim kerak. Hozir men taksi chaqirib ketaman shaharga. Bo'pti do'stlar, sizlar bilan ham xayrlashaman. Shahardan ketganimda sizlarga video yoqaman. Alo taksi. Ha, ana bo'ldi, 13-qishloqqa ham yetib keldim. Mana uyim, yana topish kerak. Bu daraxtda hozir so'q qilmayman. Birinchi bo'lib notebook kimligini topish kerak. Keyin o'zim maza qilib yuraveraman. Kimga aytsamikin, kim notebook bo'lishi mumkin? Ya'ni yozib ko'ringchi o'zi. Aytib ko'ramiz. Kim notebook yo'qolib qoldi o'rmonda. Nima bo'lib chiqib keldi bu nima? Chitlami? Voy, qayerdir chitla chiqib keldi nima? Bitta joy belgilaysan, teleport bo'ladi xohlagan joyingga. Nima degani endi bu? Tushunmadim. Teleport bo'ladi. Nima bu endi? Nima mayli, teleport ko'ramiz. 13-qishloq qishloqni olib ko'ramiz. Randomli joyga yuboramiz. Tugma bor ekan. Nima bo'lar kerak bu tugma bossam endi 13-qishloqni belgilab randomli joyga to'xtaylik. Ishlayvergan o'zi bu chet ko'rib ketyapman axir. Mayli, tugmani bosamiz. Stop. Bilaman siz hozir meni kanalimga obuna bo'lmasdan ko'ryapsiz. Meni maqsadim bo'lsa tezroq 1000 ta bo'lish. Siz meni maqsadimga erishishim uchun bittagina obuna tugmasini bosishingiz kifoya va ko'rayotgan videoyingizga like bosing va bu tezroq videolar chiqishiga sababchi bo'ladi. Iltimos obuna bo'ling. Men tezroq 1000 ta bo'lishim kerak. Rahmat kattakon hujjatlar uchun bo'ldi. Men ketdim do'stlar. Masliga duvdim, nechtur soat duvdim, dasha nechtur kun duvdim. Ammo yarim soatda уже qilib bo'ldim. 30 daqiqada hamma hujjatlarimni to'g'rilab bo'ldim. Endi men ketishim kerak. O'sha qishloqni sog'ib qolishga ham ulgurdim-da yarim soatda. Chunki bu shaharlar tugamas yo'llar, katta binolar, narxlar ham bo'ldi juda ham baland. O'zim qishloqim baribir zo'r deb ishonchi hozir taksi chaqirib endi o'zim qishloqqa borishim kerak. Shaharga kelish o'zi 1-2 soat, hamma bu yerda 30 daqiqada tugatib bo'ldim. Mayli do'stlar, yana men taksi chaqiraman. O'zim qishloqqa borganimdan keyin sizlarga albatta video yoqaman. Oppa, taksi kelib qopti. Ha, nimaga o'zi bu to'xtatdingiz? Men olib qo'ying qishloqqa. Yo, bu yerda qishloqga borib qo'yamman. O'tda qanadir chuqur bor ekan, bilmadim. O'tga chuqur tushib ketsa yana yomon bo'ladi. Shuning uchun bu yerda tushib qo'yganingiz yaxshi-da. Nima, qanaqa chuqur shunaqa ham bo'ladimi? Olib borib qo'ysangiz bo'lardi-ku menga. Mana sizga aytgan 700 so'mlik bo'ldi bo'lmasa, rostdan oldin unaqa chuqur bo'lmas edi. Hozir chuqur paydo bo'lib qopti. Qanaqadir tushib ketsa yana yomon bo'lardi. Qanaqa chuqur deyapsiz, taksi bo'pti, rahmat, yaxshi yetib oling. Men ketdim o'zimni 13-qishloqimga. Nima bo'pti? Tushunmadim. To'xtaylar.
ko'zimga ko'rinmayapti. Bu nima bo'lgani? Endi bu tushunmadim. Ey do'stlar, nima bo'pti? O'zi bo'pti. Nima bo'lib qoldi? Bizning qishloq qani endi? Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Sizlarning qishloqni men tushunmadim. Men boshqa joyga kelib qolganman. Yo'q, men shu yerga keldim. Men noto'g'ri joyga kelishim mumkin emas edi. Hamma narsa to'g'ri bo'pti, lekin o'zi rostdan ham bo'lib tashab ko'raylik, nima bo'pti? O'zi bo'pti. Bizning qishloqni, hamma qishloqlar qani. Rostdan ham qanaqadir kesganga o'xshaydi. Bizning qishloqni keyin bilgan qani endi bizning qishloqlar qani endi. Bizning qishloqqa hujum qilishdimi deyman. Yo'q, hujum qilishganda avvalo bo'lardi. Kimdirlar bo'lardi, hachab. Bunga tekis kesilmagan bo'lardi. Endi ham daraxtlarni qaranglar. Tekis kesilgan, qanaqadir boshqa joy bo'lib qolganmi bu rostdan ham. Bunaqa joy emas edi axir. Bizning qishloq qani endi. Nima bo'ldi? Men tushunmadim. Qoqqimizga teleport bo'lib qoldi, men tushunmadim. Nima rostdan o'xsharmi deyman-da? Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Qishloq nima bo'ldi? Qoqqimizga chiqib qoldi. Qishloqlar baq qo'ydi. Uzr so'rayman, uzr men qildim, buni bilmasam. Nima bilmasam qo'yding? Nima degani yo'q? Qishloqqa tushuntirib ber, nima qilganing bu? Bilmadim qishloqlar. Men xullas o'rmondan nutbuq topib oldim. Shu nutbuqda chetlab borgan teleport qishloqimizni qilib shaxsan bilgan random joyga qiluvdim. Bo'ldi bo'lib qolamiz. Qishloqqa jidroq qo'yganmisan, nimaga chitlarni ishlatasan? Bilmadim, menga qizim bo'ldi. Endi qishloqlar o'rmonda turgan ekan, o'z topmoqchilar kimga keligini aybdor emasman. Qishloqlar kechiringlar meni. Ammo kapot biladimi? Yo'q, kapotga telefon qilishim kerak. Biz hozir telefon qilib oling. Hoy, pastga ham tushdim, lekin men hech nima topganim yo'q bo'tga. Rostdan ham hech nima yo'q ekandek bo'tdi, do'stlar. Kim qilgan bo'lishi mumkin, hali ham men topmadim. Mana bu chuqurlarni qaranglar. To'xtanglar, kim telefon qildi? To'xtanglar, gaplashib oling. Nima oqishloq telefon qilgan ekan? Oqishloq qilgan gapir. Kapona qanday telefon oldi? Xattasan, kapo chaqirdamisan? Yo'q, men chaqirdim emas. Men hozir 10-qishloqda, 10-qishloq emas, xullas 10-qishloqning joyida men bilgan qatta qishloq. Kapot, uzr, men qo'yganman, buni bilmasdan. Nima san qo'yding? Kapot, men o'rmonda nutbuq topib bordim, chitlar teleport o'shani bitta bossam bo'ldi. Kapot, tamom bo'ldi hammasi. Nima oqishloq qansizlar endi? Bilmayman, randomda joydamiz, o'zim ham qaq teleport qilganman. Oqishloq shunaqa ham qilasanmi? Nima chit topib oldim deysanmi? To'xta, admin telefon qiling. Admin hozir hamma narsa biladi-ku. Alo, admin. Kapotni keragida admin shotda. Admin ham shiz yetib keldi. Qanaqa savoling bor edi? Kompot gapir. Admin xullas oqishloqchi birga teleport bo'lib qoptimi? Chit bo'lib qoldimi? O'rmondan xullas notebook topib qopti-da. Chit bilan. Nima? Chit bilan notebook topib qopti. Teleportga emasmi? Teleportga bizlar qishloq haqida teleport qilib o'zi bilmasdan. Iltimos uni ban qilmagin. Bo'ldi, to'xtachi. Rostdan ham shu notebook men kerak. Hozir qishloqlarni bu yoqqa olib kelaman yana bir bor. Bo'ldi, admin juda ham zo'r bo'lardi qishloqimizni bu yoqqa qaytarsan, lekin to'xta chiqib olib bo'tdim. Admin bizga yordam berar ekan, juda ham zo'r. Hozir to'xtab turinglar bo'lmasam. Ana bo'ldi, admin rahmat, sen qo'dagon bizani qishloqimizni qaytarding. Admin rostdan ham juda ham xursand bo'ldim, bizani qishloqimizni qaytarding. To'xta, o'sha notebook qani endi? Nimaga notebook deyapsizlar o'zi? Iltimos, markanchilik rostdan mana notebook. Mana shu baqmani bitta tugma boshla bo'ldi, teleport qilishga o'zim tushib qoldim. Qani berchi kompot, bu notebook albatta, o'rmondan topib oldinglar-ku, to'g'rimi? O'rmondan topibdi. Bu notebook esa cheater ekan. Nima? Cheater notebook, nima cheater notebook? O'limini qizdiman. Admin rostdan cheater ekanmi-da? Cheater men bank bo'ldim, demak o'rmonni qoldirib ketibdi, o'z notebookini cheater bilan mayli. Oqishloqida ayb yo'q, men bank qilgan. Ura, admin juda ham zo'r ish qilding, lekin rahmat senga adminligimizdan qaytarganimizni o'zim bilib
menga xona qilib qo'ydim. O'zi ham tushunmay qoldimi bu yerni. Bo'pti bo'lmasa mazza qilib yashayveringlar. Men bank qilib qo'yganman, уже chichari qishloqlarni ham qaytardim. Boshqa qilmayman. Ha, va'da beraman. Men birovlar narsasiga boshqa temiya qator topsam, yaxshi qilasan shuni qishloqqa yaxshi qilasan. Hoy, kapo, chichari bo'lgan. Bilmadim. So'xrang qishloqqa bo'pti. Bizga ketishimiz kerak endi. Zato endi men ishlashim kerak. O'shancha sizlar bilan xayrlashishim kerak do'stlar. Xullas bugun Oqishloq o'rmonda aylanayotganida teacher notebookini topibdi. Chetlar bilan teleport qiladigan. Bitta tugma bosib olibdi, teleport bo'lib ketibdi. Bizning qishloqimizda o'shancha bilmagan narsaga tegish kerak emas. Like bosish, obuna bo'lishingizdan chiqmasdan keyingi videolarni kuzatishga davom etinglar. Sog' bo'linglar.